Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. MyHouse sizni kuzatib borayotganda sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Yunusobod tumanida joylashgan C5 da Orientir Nanibi kafesi 2 xonali kvartira. 4 qavatli dommi, 3-chi qavatida joylashgan. Umumiy kvadraturasi 55 kvadrat metrni tashkil qiladi. Mana ko'rib turgan joyingiz podyezddan kirib kelish, prixozhka o'ng tarafda sanuzel joylashgan. Va bu joyda zal. Zal bilan oshxona studiyaviy variant qilingan. Bu kvartirani remont qilishda yaxshi sifatli qurilish mollaridan foydalanilgan. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan kvartira. U mana ko'rib turgan joyingizda televizor qo'yadigan joyda granit ishlatilgan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, yaxshi sifatli qurilish mollaridan foydalanib yaxshi remont qilingan kvartira. Bu kvartirada oyna romlari Engelberg firmasiga tegishli. Bu ko'rib turgan joyingiz mana oshxona texnikalari Hofman firmasiga tegishli bo'lgan yaxshi sifatli texnika. Va kuxunni garnitur chiroyli yaxshi qilib yasatilgan. Demak, oshxona bilan zalni ko'rinishi bo'ldi. Bu joyda spalniya joylashgan. Va sanuzel. Demak, bu kvartira Yunusobod tumani C5 da joylashgan 2 xonali kvartira 55 kvadrat metr maydon tashkil qiladi. 4 qavatli dommi, 3-chi qavatida joylashgan. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Bu kvartira narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.